Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xalq mobaynida yana yangi kengaytirilgan sizlarga tanishtirib o'taman. Albatta, bugungi video juda qiziq bo'ladi. Yana qiziq ketganlarga boy bo'ladi inshaalloh. Xudo xolasa video oxirigacha ko'ringlar. Men mahallasi boshladim. Inshaalloh bu safar arzon smartfonlarni boshlamoqchiman va bu ko'rsatmoqchi bo'lgan smartfonlarimni hammasi A+ holatda plyonkalar olinmagan, yangi holatda, orqasi matv ishlangan, 4 GB 128 GB xotiraga ega va bu smartfonni bizda oq, qora va hammunaqangi chiroyli qizi plyonkalar atrofidagilar olinmagan, yangi holatda. Bular narxi 155 dollardan 145 ga chegirma bo'lgan edi. Men sizlarga 140 dollardan qilib beraman bu safarning narxida. Yana ham chegirma qilib beryapman inshaalloh. Endi hozirgi paytda eng yaxshi sotilayotgan modellardan hisoblangan Samsung A82 modellarimiz qora rangda, ideal holatda hammasi va bizda violetli va oq ranglar ham malichamizda bor, mana ko'rishingiz mumkin. Smartfonlarimiz orqa old tarafi qayrilgan, qo'l elegantni o'rnashadi. Snapdragon protsessoriga ega bo'lgan 6+ 6 dan 128 GB xotiraga ega, narxi esa 215 dollardan 205 ga chegirma bo'lgan edi. Endi men sizlarga 200 dollardan qilib beraman bu telefonlarni. Hammasi A+ holatda. Xohlagan ranglaringizni tanlash imkoni bor, xudo xolasa. Endi men sizlar uchun zamonaviy, yoqimli ranglarda ishlangan, o'z uslubingizga mos rangni tanlab, o'z uslubingizga urg'u berishingiz mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin. Qaranglar, hammasi ideal smartfonlar. Hammasi deyarli ishlamagan flagman seriya Galaxy S20 Fan Edition. Bu Galaxy fanatlariga spetsialni chiqqan Fan Edition modeli. Hammasi hamma rangdan narichada bor. Sovg'a uchun hojixonalarga qanday yoqimli binafsha rangda, qizil rangda, qanday islomiy yashil ranglarda va narxlari esa chegirma 220 dollardan chegirmadagi narxi va 215 dan qilaman. Bu videoda ko'rganlar uchun yana ham qo'shimcha chegirma qildim inshaalloh. Endi men sizlarga vaqti saqlangan telefonlar Samsung S21 modellari, plyonkalari ham turibdi atrofida. Yangi de holatda, deyarli telefon ishlamagan holatda. Bu safar videoda yana chegirma qilmoqchiman. 360 dan 320 ga tushdi, 300 ga tushdi. Endi esa masalaga atigi 295 dollardan qilib beraman bu telefonlarni. Xo'p. Endi bu safar yangi telefon ko'rsatib bermoqchiman sizlarga. Mana qarang. Qora ham bas, izmirut rang deyiladi. Mana rangi qanaqa rang ekan? Bronza rang. Green rangda mana. Juda chiroyli telefon, plyonkalar olinmadi. Kamera modullari esa korpus bilan hamohang bo'lib ketgan. Nihoyatda chiroyli bu smartfonlar. 128 GB xotira, 4 GB operativni pamyatga ega bo'lgan, ekranlari katta, batareykalari mustahkam. Samsung M23 modellari noyob ranglarda ishlangan. Narxi 180 dollardan chegirma qilgan holatda, atigi 170 dollardan shunaqangi premium class smartfonlar sizlarga muntazir. Rangi qora ham bas, green ham bas, izmirut rang, xudo xolasa. Xo'p, endi Samsung S21 Plus modellarimiz tavsiya etaman sizlar uchun. Samsung S21 Plus modellarimiz. Mana, ustidagi plyonkalar olinmagan. Deyarli bu telefonlar ishlamagan. Aytishimiz mumkin, Dubai versiyadagi telefonlarda S21 Plusni ideal olish haqiqatda qiyin masala. O'zbekistonda ishlagan bunaqa holatda esa yo'q, deyarli yo'q 100%, lekin Koreyada bu telefon deyarli ishlamagandi. Bu misol uchun bunaqa holatda yangidan farq qilmasligi 100% aniqdi, mana plyonkalar olinmagan hammasini. A+ni shuni aytadi. Yangi holatda narxi 420 dollarlik telefon atigi 320 dollardan qilib beraman. S21 Plus. Samsung mobile smartfon xudo xolasa. Kimga qiziqarli bo'lsa. Samsung seriyasini so'nggi avlodi, Note seriyasi so'nggi avlodi, Note 20 modellarimiz. Sizlarga muntazir. Qaranglar, juda chiroyli rangda ishlangan. Faqatgina Note 20 va Note 20 Ultra'ga xos bo'lgan rangda noyob uslubda ishlangan model, flagman modeli, premium flagman hisoblanadi. Bu seriyada S Pen Peros bilan jihozlangan, Snapdragon protsessoriga ega, tiniq kameralar, noyob korpus, hamma jihatdan mukammal bu smartfonlarni 270 dollardan qilib beraman sizlar uchun. Hamma rangidan nalichada bor va men sizlarga bu safargi videoda Samsung S20 Ultra'da tavsiya etaman inshaalloh. Mana. Samsung S20 Ultra. Hammasi yangi qilt holatda 345-350 dollardan chiqadi narxlari. Snapdragon protsessoriga ega 855 va PUBG'de 90 FPS'da ochadi. 12 plus 8 GB RAM. Super dinamik AMOLED ekran. Xullas premium class smartfon sizlarga muntazir inshaalloh. Samsung S20.
kompakt ne, elegant ne dizayn. Judayam zo'r smartfon, 12 GB RAM, 8 GB plus qo'shimcha o'zuq, 128 GB xotira. Narxi esa subda chegirma narxda, atiga 250 dollar evaziga xohlagan rangdasiz. Vitrinani ko'rsataman, ana ko'rishlaringiz mumkin. Xudo xolasa, inshaalloh bemalol zakaz berishlaringiz mumkin. Xo'p, endilikda anchadan beri biz Samsung A32ga o'tmagan edik mana. Atiga 130 dollardan zamonaviy, yoqimli ranglarda ishlangan AMOLED display, 64 GB xotira, 4 GB operativ pamyatga ega bo'lgan A32larimiz sizlarga muntazir. Endi bu tomonda trading bo'lgan smartfonlarimizni ko'rsatishdan va Samsung Galaxy Watch 5 Pro so'nggi modeldagi Samsung soati, albatta smartfoningizga qo'shimcha soat olsangiz, sizning ishingiz yana ham qulaylashadi. Hamma o'zini texnik bazasini mukammal qilish kerak. Bu soat bilan inson yana ham texnik bazasi mukammal bo'ladi. Har bitta vizir be'tibor qolmaydi. Kichik bo'lishiga qaramasdan katta ishlarni amalga oshirishga yordam beradigan eng so'nggi modeldagi Galaxy Watch 5 Pro soatimiz sizlar uchun chegirma narxda atigi 287 dollar beramiz. 320-310 sotiladi o'zi. Sizlar uchun arzon narxda. Samsung A90 modellarimiz Snapdragon protsessor, PUBG 60 ochadi. O'zini narxidagi smartfonlardagi nomerali smartfon narxi 180 dollardan 175 dollar qilib beraman. Yangi holatda, plus holatda. Xo'p, aynan mashhur rangini masalaga 310 ga qilib beraman. Mana S22 plus, S22 ultra mana. Aynan shuni 625 dollar qilib beraman. Chegirma narxda Samsung S22 ultra. Narxni aytdim buni. S9 modelimiz bor, ideal holatda mana 119 dollar. A23'imiz bor, 128 GB xotiraga ega, ideal holatda 137 dollar. Xo'p, Samsung A14'imiz bor, ideal holatda narxlarni arzon qilib beramiz. Xo'p, 14 Pro da 256li, 100 batareykali, 40 marta zaryadka qilingan, yangi deb holatdagisi bor, 1050 dollar qilib beramiz. Redmi 9A'larimiz bor, 75 dollar, mana yangi deb holatda. iPhone 11'larimiz 300-310 dolardan çıkardı. Holatiga qarab turib. Dünyaning eng yengil, eng kichik 5G smartfoni iPhone 12 mini smartfonlarimiz sizlarga muntazir. 128, 64 GB'lik xotiraga ega bo'lgan, holatlar ideal holatda bo'lgan. 295 dollardan 315 dollarga chiqadi. Sizlar o'zingizga mos rangini tanlab, o'zingizga mos smartfon tanlab buyurtma beringlar. Sizlarga hamma smartfonni sog'liq bilan obdob tashlaveramiz. Sizlarga ma'lum kelsa, dastavkamiz mutlaq O'zbekiston bo'ylab bepul. Endi mana sizlarga iPhone XR modelimizni narxini 240 dollarga ideal holatda 64 GB'lisini tavsiya etaman. Xudo xolasa bizda yangi smartfonlar va ideal smartfonlar har doim manejamizda bor. Sizlarga agarda iPhone 11 Pro mos bo'lsangiz, mana 11 Pro'imiz bor. Ideal holatda 11 Pro'larimiz narxi 240-360 dollarga chiqadi. İnşallah bizde sizler izleyen barcha smartfonlarda Telegram kanalımızdan görüşünüz mümkün. Bir gün doğumuzda 10'lar, 20'ler, 20'lerde Telegram kanalımızda telefonlar joylaymiz. Bizi kanallarımızda abone olunlar. O'zbekiston bo'ylab mutlaqo yetkazib berish xizmati bepul va sizlarga qanaqa smartfonlar qiziqarli bo'lsa kommentariyada yozib qoldiringlar. Bugun bundan keyingi 3 kunlik videomiz faqat telefonlar obzori haqida bo'ladi. Sizlar qaysi smartfon haqida obzor ko'rmoqchisizlar? Kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiringlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.